Hammaga salom do'stlarim, kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi videoda men sizlarga The Secretni joystickni ko'rsataman. Bu bizaga o'yinda birga bir ochganimizda ularimiz faqat boshga headshot deyishga yordam beradi. Keyin o'yinda yana ham tezroq harakatlanishga yordam beradi. Joystickni qanday qilinishiga o'tishdan oldin kanalga hali ham obuna olmaganlar bo'lsa, bitta obuna bo'lib qo'yib, videoga bitta like bosib qo'ysalar, katta qo'llab-quvvatlagan bo'lasizlar kanalda. Oldindan rahmat. Bu joystickni qanaqa qilinishini yaxshilab ko'rib olinglar, chunki yaxshilab e'tibor bilan ko'rmasalar buni qilish qiyin. Upravlanma keldi. Nastroy etmaymiz, mana joystick yana yaxshiroq ko'rinsin. Mana qaranglar, yugurtirayotganda mana eng pastgacha olib keldi. Mana qaranglar, o'zi yugurtirayotganda mana razmerini katta yoki kichik qilib bo'lmaydi, mana qaranglar. Mana razmer knopkaga bossa mana katta kichik bo'lmaydi. Qaranglar, buni yo'li qanaqa? Biz joystick ustiga bosamiz. Mana buni katta kichkinaqa bo'ladi. Chup ayt qalinglar. 10 barmoqlaringni mana razmer kropka ustida shunday turaveradi, olmaysizlar. Chap barmoqlaringni mana yugurtiradigan olib kelasizlar ustiga. 10 barmoqlaringni qo'yib yormasdan. Joyini yaxshilab ishitib olinglar, keyin qaranglar. Yugurtirayotgan ustiga olib kelgandan keyin mana bu bakka kirib qoladi mana. Endi razmerni mana katta kichkinaqa bo'ladi. Eng kattasiga qo'yamiz. Endi qiladigan ishimiz mana joystick eng tepaga olib kelamiz. Yima yugurtiradigan ustiga bitta bosamiz. Qaranglar, bu ishlan qiladigan paytlar mana 10 barmoqlaring uzmaysizlar umuman ekrandan. Mana razmer knopkasini ustida turadi. Umuman uzmaysizlar oxirigacha. Keyin qaranglar, buni yana ozroq kattartiraylik va tepaga olib kelamiz. Ustiga yana bitta bosamiz. Mana qaranglar. Insani yana sal ko'taramiz. Ustiga mana bitta bosganda mana endi yugurtiradigan mana joystickning o'rtasiga joystickni necha razmer ishlatsalar ham o'shanga qo'yasizlar. Men 150 ishlataman. Bitta muhimi mana yugurtiradigan knopkani joystickni o'rtasiga olib kelish. Bundan maqsad nima? Biz mana joystickni qaysi tarafga boshqarsak ham biz tezroq harakatlanamiz, chunki yuguradigan o'rtada qolib ketdi. Men ketdim mana bitta TDMda bitta o'yin o'ynab qani sinab ko'ramiz. In the lead.
to win. The blue team is about to win. Expired. Killed. Reloading. Blue team victory. Video sizlarga yoqqanmasa like bo'lsin, esdan chiqmasin. Kanalda yana kuniga shunga o'xshash videolar qo'yib boriladi. O'shaning uchun kanalga obuna bo'lib qo'ysam esdan chiqmasin. Hammaga kattakon rahmat.